Qo'shiq eshitdinglarmi? Eshitdinglar-da. Tulki kabi odamlar ko'paydi, yuzida kulgu, ko'nglida makr. Haromxo'rlar halol dasturxonni unutdi, fahshdan uyalmay nomusni sotdi. Kalamush odamlar ko'paydi, birovning soyasida kun ko'rdi. Kuchli kelganda egili, kuchsizni ko'rsa ustidan kuldi. O'rmon o'zgarmadi, faqat hayvonlar odam qiyofasida yurishni o'rgandi. Dunyo o'zgardimi yo biz o'zgardikmi? Kecha uyalgandan bugun nega uyalmay qoldik? Paytlar vijdon og'ir so'z edi, endi foyda uning o'rnini oldi. Mehr eshikdan chiqib ketganda manfaat ichkariga kirib oldi. Ammo o'rmon jim kuzatardi, hech kimni hukm qilmay kutardi. Chunki tabiat o'zgarmagan edi, inson o'zini o'zi o'zgartirgandi. Tulki hamon tulki edi, kalamush ham o'z yo'lida. Lekin insonning eng qo'rqinchli tomoni hayvon bo'lib odam qiyofa